Assalomu alaykum hurmatli dehqon akalar, vatandoshlar, bizni chetdan kuzatib turgan akalar, yaxshimisizlar? Bugun biz Jamashiy qovun bozorini xudo xolasa sizlarga syomka qilishga harakat qilamiz. Ko'ryapsizlar, juda gavjum. Bilmayman, bir 700-800 ta mashina bor bu yerda. Xudo xolasa. Bir boshdan bugun qovunning eng saralari chiqibdi. Vaqtli ertalabda mana rosa ujida sizlarga syomkani davom ettirishga harakat qilyapman. Like bosib qo'yasizlar, bilaman, qizg'anchiq bo'lmaysizlar, akalar, bir dona like bosib qo'yasizlar. Kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib, xullas qanday fikr bo'ladigan bo'lsa qoldirib ketsalar juda yaxshi bo'lardi. Qovunga qiziqadigan do'stlarga pozitsiyani bosib video roligimizni boshladik. Assalomu alaykum. Siznikimi? Yaxshimisiz? Ravshan aka qilaysiz? Nech pul ekan bu? 3,5 ming kami bor. Kilaga? 3,5 ming kami bor. Aeroport. Donaga nechta bor buning ichida? Bilmayman, sanamagan. Sanalmagan kilogramm 3,5 ming so'mdan. Yuradigan yeri bormi? Bor. Nech pul qilishdi bozor? Har Qancha? 2,5 2,5 ham qilishyapti. Xudo xolasa tovar zo'r, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqib. Ravshan aka bormi bundan yo shopirmisiz? bor. Telefon nomerni bering. 94lik. 94lik 419 419 41 41 11. 11. Raqamlariga telefon qilaverasizlar. Ravshan aka bozoringizni bersin. Xo'p, galdagis xudo xolasa obunovat. Kelaverasiz mana buni oldi deb. Mana uni qaranglar. 7 tamanda o'ta go'zallari kelar ekan-da. Hech pul deyapsiz boshliq? 4 ming ozgina tushib beray. 4 ming kami bor. Aha. Kelishadigan yeri bor. Bor. Ajdaniga ham bo'laveradi. Ajdaniyaga ham beryapsizmi? Unadi menga ajdaniyaga demang. Ko'pchilik yozib beradi, boshlaringmi deb. Ashtag'il sizni qanday kuchaytirishimiz kerak deb. Xo'p. Qarang. O'pshiga nechta dona bor buning ichida? Buning ichida 180 ta bor. 180 ta. Aha. O'pshiga nech pulga berasiz? O'pshiga 3,5 mingdan beraman. 3,5 mingdan kilogrammga. Hali o'pshiga o'tgan yo'q. Yo'q. Donabayga o'tgan yo'q hali. Yo'q. Telefon nomeringizni berasizmi? Bering. 93 132 15 15. Ismingiz nima edi? Ikrom akaga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana shunaqa tovarning qovunlar bor, xudo xolasa. Rahmat. Bozoringiz bersin. Mana bozor avjida, xudo xolasa. Yangi tirs uzilib chiqilgan yerida, xudo xolasa. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, Haydayli joyingiz. qovunni qaranglar. Hidini buni mazzaligini. Kimdan ekan bu? Oldim. Shep. 300 Sizimiz. Ana. Ha, zo'r mana mashina turibdi. Bitta 3300 dan sotildimi? Sotildimi, xudo xolasa? 3300 so'mdan kilogrammga sotilibdi. Alloh baraka bersin. Ha, xudo xolasa, ko'ryapsizlar. O'sha ikkalasi bir xil shekillar, bitta joydan. Bitta paykal. O, bitta paykaldan. Xo'p, akalar 3300 so'mdan sotilibdi. Qancha dedingiz? Qancha deyapsiz o'zi? Bo'ldimi? Ha, 4000. 4000 deyapsiz, 3300 dan berdingiz. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamang. Hech pul deyapsiz boshliq? Xo'p, sizdanmi? Xo'p, egalari yo'q ekan. Xudo xolasa bu qatorni olib chiqib, keyin bu tomonga o'tishga harakat qilaveraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Dehqonboy yaxshimisiz? Hech pul deyapsiz? 4,000 kami bor deyapti. Kilogrammga 4000 kami bor. Bugun obunovat rosa chiqibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 4000 kami bor. Donaga nechta buning ichida? Donasini mendan berdim. Sanalmagan kilogrammga. Qancha tortgandirsiz? Qancha kilogramm chiqdi? Tortiladi hozir. Kelishilgandan keyin var tortiladi. 650-700 ag'da. 650-700 kilogramm atrofida chiqadi. Pekeldan o'zingiz dehqonsiz, a? Ha, dehqonman. Nomeringizni berasizmi? Sotuvga bering. 94lik. 94lik 794 794 9405. 9405 raqamlariga telefon qilaverasiz. Ismingiz nima edi? Nasrulloh. Nasrulloh akaga aytib bemalol telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin. Xo'p, galdagilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nech pul deyapsiz boshliq? 4000 kilogrammga. Nech dona bor? Donasi yo'q, 8 kilo. Mana bitta paykal. 8 kilo. Masha? Mana 5 ta mo'yna bitta paykal. 5 ta mashinada qovun bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamang.
Sahnalashtirib turibman. Bo'ldi, xo'p. 5 ta mashinada bitta paykaldan ekan o'sha, ko'ryapsizlar, o'zi tovarniy. Narxi ham o'sha. O'sha nomer. Ha, bo'ldi. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa. Xo'p, akalar, bu yerda aeroportni zo'ri. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Shef, yaxshimisiz, sizmisiz? Nech pul deyapsiz? Aeroport, xudo xolasa. 3,5 ming so'm kilogramga aytishyapti ekan. Qovunni qaranglar. O'ta chiroyli. O'zi rosa pishib-cheklar aeroportda, trendda hozir. Kecha bitta olib borib maza qildik. Bozor nech pul qilishdi? Hali qilingan yo'q. Endi kelishibdi. Xudo xolasa mana qovunni ko'rib chiqib bir boshdan nima qilishyapti. Xo'p, galdagisi. Sotildimi? Sotilibdi. Nech puldan? 2600 so'mdan kilogramga sotilibdi akalar. Bu yog'i 2600 so'mdan kilogramga. Endi yo'l bo'ylarida ko'rishlaring mumkin, boshqa narx qimmat ekan deyishlaring mumkin. Bu yerdan olib borguncha ham ancha vaqt ketadi va xarajati bor. Ozgina foydalanmasa bo'lmaydi akalar. Xo'p, galdagisi. O bugun qovun bor akalar. O'ta ko'p, xudo xolasa. Xo'p, galdagisi kimdan bu? Shefim sizdanmi? Qovun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Egalari yo'q. Nech pul deyishdi agar eshitgan bo'lsangiz, babu kilosini 4000 deyishyapti, endi bilmadim. Kilogramga 4000 deyishibdi aeroport. Lekin qovunni qaranglar, palagi toza. Ha. O'ta go'zal. Orqaga yuravermagan. Ana. Bozori qattiq bo'lyapti ekan, xudo xolasa. Haydang Abdulla aka. Haydang deyman. Nech pul deyapsiz? 3,5 ming kilogramga aytyapti ekanlar. Nechta bor? Sanadingizmi yo, sanamayap kelaverdingizmi? 120 ta. 120 ta. O'pshiga nech pulga berasiz? Men endi Kirganida? Ha, yaxshi. Telefon nomeringizni berasizmi? Paykalda olib kelyapsizmi? Ha, bo'pti. Bo'ldi. Akalar, Qirg'izistonga qovun chiqaradigan akalar bo'ladigan bo'lsa, Qirg'izistondan ko'rib turgan bo'lsalaring, mana shu nomerlarga telefon qilsalaring 2 fura, 1 fura bemalol o'tkazib berishaveradi. Xudo xolasa, o ag'da bitta furaga yuklashyapti, sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Assalomu alaykum. Ho! Bo'ldi. Aeroport qovunni eng zo'r ekan akalar, xudo xolasa. Nech pul deyapsiz boshliq? Qovundimi? 3,5 ming so'mdan beramiz deyapsiz, xudo xolasa uncha kami bor. 3,5 ming so'mdan beraman deyaptilar, uncha kami bor. Kilasi, xudo xolasa. Kami bor. Xo'p, bundan ko'pmi sizda? Bundan xudo xolasa 4 gektar joyda qovun. 4 gektar joyda qovun bor. Telefon nomerni bering. Qirg'izistondan ham rosa so'rashyapti. Qozog'istondan so'rashyapti. 90-chilik. 402 402 5435. 5435. Ismingiz nima edi? Fazliddin. Fazliddin akaga telefon qilsalaring, xudo xolasa, tovarniy qovundan 4 gektar hozir tayyor selib pishib turibdi ekan. Bitta ikkita furaga bosadigan rosa payti bemalol telefon qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Masha akamizga, xudo xolasa. Bozoringizni bersin aka. Ha, mana shunda 3 ta Telefon nomeringizni berdingiz-a? Berdim, hozir bergan. Gap yo'q. Men jicha xayolim boshqa uchib qo'lyapti, chunki hammanikini so'rab chiqib, topolmaysiz. Kimniki bu? bu ham shaxtniki. Siznikimi? Bu ikkalasi bitta ekan akalar. O'zi aytib turibdi, qovunni video ham. Mablaboda. Hay gap. Bozoringizni bersin. Xo'p, Fazliddin aka. Xo'p. Bahromjon ismim. Bahromjon. Xo'p, akalar, galdagi qovun mana yerda rosa tortishuv bo'lyapti. Oroqqa kiramiz. Mana. Ana. Savdoni ustiga keldik aka. Bering.
Sabını kıtarsın canım ya. İsmin bir üstümden, yüzümü kıldı, vermedi. İsmin bir üstümden beri yapma. 3100 so'mdan beryapti ekanlar, berishmayapti. Beragaydi shot. Beramaydi. 32 bor 32 baraka. Ana sotildi 32 dan. Mana shu qovunmi? Shu, sotildi 3200 so'mdan ketdi o'zi. Halol chorva. Ana 3200 dan kilogrammga. Ammo zo'r narx bo'ldi. Olalım o'zi bize o. Ajibchi bersa sotadi qayta. O'ttigina bir yolg'on aralashtirmaymiz. Olalım onu. Kanar Ayam giryapti. 3200 dan. Zo'r ketdi o'zi ham. Savdoni ustiga kelib qoldik akalar. Shepim? Sizmisiz? Nimaga? Tinch, yaxshimisiz? Xudo xolisa o'zi ham tovar ham zo'r ekan. 200 dan. Tamam qo'lyapti-yu. Bu siz bor yerda o'sha savdo pishadi. Pishadi aniq. Oldim. Bo'ldi. Xo'p, akalar, galdagilar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siznikimi? Kimniki bu? Nech pul deyapsiz, boshliq? 4000 kami bor, xudo xolisa. Bu Hindiston malikasi shunaqami? Obnovat turi, xudo xolisa. Hindiston malikasi, ishani. Xo'p, 4000 kami bor ekan. Sizda ko'pmi bundan? Necha gektar? 1,5 gektar bor. Halol chorva. Xo'p, telefon raqam berasizmi yo o'zingiz sotib yuborasizmi 1,5 gektar? Egasi boshqa shopirsiz. Gap yo'q. Xo'p, akalar yurib ketyapmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul deyapsiz? 4000 ozgina kami bor, xudo xolasa. Yaxshimisizlar? Halol chorvadan. Xo'p, akalar, qovunni videom zo'r ekan. Xudo xolasa aylantirib ko'rsatamiz. 4000 kami bor. Ko'pmi sizda bundan? Ko'p ekan, senga. Bu ham sizdan. Hozir egasini so'rayman dedim. Yaxshi. Ismingiz nima edi? Dilshodbek aka. Telefon nomer berasizmi? Qiziqqanlar telefon qilib olib ketishadi sizdan. 94lik 907 3304 raqamlariga telefon qilaverasiz. Xudo xolasa. Tirs. Ha? bozorda sotayotganlarga oson bo'ladi. Ha, o'sha keyin olyapman, hozir sotilganda ham oldim. 2000 dan olib 2800 3000 dan sotyapman deb o'tirishibdi, bozor arzonlab ketdi. 3000 dan olib 2800 dan sotyapman deyishyapti. Hammanglar xalqqa maza qilsin. Dehqon maza qilsin. Xo'p, akalar, galdagilar, xudo xolasa sekin o'tib ketaveramiz. Kimdan ekan bu? Zoirjonning mashinasiga o'xshar ekan-u, yo'q ekan. Sizdanmi aka bu? Ha, nech pul deyapsiz? Shef, jimsiz? Kilogramga 3000 so'm. Xudo xolasa aeroport. Xo'p, akalar, ko'pchilik mol qovun so'rayapti-yu, yo'q unaqa qovun hozir, unaqa qovun yo'q. Hozir faqat kiloga bo'lyapti. Ozginadan keyin bo'lishi mumkin. U haqida ham syomka qilamiz qisqacha. Kiloga 3000 so'm deyapsiz. Donaga nechta bayda? Donasi aniq emas, yuklab kelavergansiz. Taroziga bosish uchun. Yaxshi. Xo'p, bozor qancha qilishdi? Bozormi? Bozor hali so'ragani. Hali so'ragani yo'q. Endi keldi. Yaxshi. Ismingiz nima edi? Abduhoshim akaga mana shu Jamashiy bozoriga kelsangiz, xudo xolasa uchrab, qovunni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bozoringiz bersin. Xo'p. Hop. Chiqibsizmi? Bo'ldi, chiqasiz endi. Nima qovun purshog'ingizni chiqasiz? Ha, shay deysiz-ku. Hop, akalar. Yana olib ketaveramiz. Sotildimi? Nech puldan bo'ldi? 19 bo'ldi aka. Nech donaga? Donasi emas, shu turish sotildi. 1900 so'mdan. Ha. Kilogramga. Bosing gazini. Xudo xolasa 1900 so'mdan sotilibdi. Aeroport. Bugun narx ozgina orqaga qaytgan, ozgina. Jinda endi ko'p pishyapti-da. Tovar ko'paygan sari narx tushadi akalar. Gap yo'q, bozoringiz bersin.
Hop, xudo xolasa yaldagilari. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Nech pul deyapsiz? 4,5 ming deyapmiz. 4,5 ming so'mmi? Tovarni ekan. Kattaligini qaranglar. Zo'r. Necha kilogrammdan necha kilogrammgacha? 5 kilodan 8 kilogacha. 5 kilogrammdan 8 kilogrammgacha bor, xudo xolasa. Qancha qilishdi bozor? Bozor endi keldik. Endi keldilaring. Xo'p. Paykalda-ya, xudo xolasa. Ha, paykaldan keldik. Paykalda. Telefon raqam bera olasizmi sotuvga? Ana, nima dekon beradi? Ha, bo'ldi, siz shopirmisiz? Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Sizdanmi shu? Ha, bizniki. Siz bu ham sizniki? Ha, bo'ldi, xo'p. Xo'p, galdagilari. Wow. Maza yeyishlik ekanmi? Shu wow degandan his qilaveraman shu. Wow deganimdan. Xo'p, qovun bozorida yuryapman, qovunlarni ko'ryapman-da holatini. Uzoqdan qarab qanaqa qovunligini biladigan bo'lib qoldim. O, ana ketdi. 130 ta bor, xudo xolasa. Promo bo'lyaptimi hozir? Yo'q, syomka qilyapman hozir. Endi promo qilib chiqaman, xudo xolasa. Hech qilib ko'rasizlar YouTube'da. 130 ta kiloga necha pul beryapsizlar? 4 ming deyapmiz. 4 ming deyapsiz. Bozor qancha qildi? Hozir Qilgan yo'q, endi kelib turibdi. 3200 dan sotildi. O'yda, mana shunaqa qovun. Endi kelib turibdi. Xolasa. Ko'p hali bundan sizda. Ha, ko'p. Endi Necha gektar bor? 5 gektar bor. Oh, trend ekansizda. Telefon raqam berasizmi? Sotuvga Bering telefon. shart emasmi? Ha, bo'ldi. Bozoringizni bersin, bosing gazini. Ha. Xo'p, akalar, tarvuz yo'q-a nimagadir, a? Bugun tarvuz yo'q, lekin qisqacha bo'lsa ham tarvuzni ko'rsatib o'tib ketamiz. Vaqtda ko'ryapsizlar. Tomonda furalarga yuklanyapti. Qattiq. Xo'p, bir boshdan tarvuzlarni u tomondan olishga harakat qilaman. Sababi quyoshga kamerajicha xiralashib qolyapti. Sizlarga kачествоni to'liq yetkazib bera olmayapti. Xullas bor-ku, hozir bitta ish qilamiz. Shu tarozini ko'ryapsizlarmi? Shu tarozidan bitta syomka qilamiz. Sababi necha kilogrammdan o'tyapti, qanaqa mashinada o'tyapti. Xo'p, tarvuzdan o'sha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta tarvuz bor ekan. Ketdik, xudo xolasa. Bismillah. Bo'ldi. Sotildimi? Necha puldan? 850 so'mdan kilogramga sotilibdi, akalar. Bitta ochib ko'rsatib ham qo'yaveramiz. Ana, kilogramga 850 so'mdan. Assalomu alaykum. Tuzimsiz, charchamayapsizmi? 850 dan bo'ldi kiloga. Ha? 850 dan oldi. Oldingiz. Gap yo'q. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Hop, 850 so'mdan mana kilogramm boshini sotilishidan olishni boshladik va bu egalari yo'q. Olay desak, bag'da ham egalarini so'raymiz, xudo xolasa. Kimdan ekan bu? Tuzumisiz? Assalomu alaykum. Nech puldan bo'lyapti ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, dehqon buva? Nech pul deyapsiz? 1100 kami bor deyaptilar. Tarvuzni ham shu nechta bor bu yerda? Sanalmagan taroziga qo'yilyapti. Taroziga qo'yiladi, xudo xolasa. Bor, bir 500 kilogramm. Yo'q, 700 kg, 700 kilogramm. Qovunlar 18, 19, 15 kilogrammdan bor. Qovun deyman, tarvuz, xudo xolasa. Tovarni 8 kiloda shop. ko'pmi hali bu? Birinchi boshlanishimi endi? Birinchi uzumi. Necha gektar bor? 1,5 gektar. 1,5 gektar. O'zingiz urib orar ekansiz buni, bemalol. Katta mashinada olib chiqdim. Uchtasi sotdim. O'sha trend ekansa, necha pul sir bo'lmasa, necha puldan sotdingiz? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan sotdingiz. 1200 dan 1000 so'mdan kilogrammni sotibdilar. Dehqon buva, bozoringizni bersin. O'zi zo'r ekan. Xo'p, akalar, navbatdagilarni ham olib o'tib ketayin, xudo xolasa. Ukajon, siznikimi bu? Siznikimi boshliq? Ha, bo'ldi. Bag'dan olaman-da. Olaman, nech pul deyapti? Ha? Nech pul olyapti? Nega ekan emas, mash. Qanchadan deyapti, shefim? 1000 so'm. 1000 so'm kilogramm. Nech pul qilyaptilar? 650 qilyaptilar. Boshliq qo'shing. Yuring ustiga. Dehqon ham oson emas ama. Suvda olib kelib olish oson bo'lmayapti. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sotildimi?
900 so'mdan sotilibdi. Bugun tarvuzni bozori o. 900 so'mdan xudo xolasa sotilibdi. Hop, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Nech pul deyapsizlar, xudo xolasa? 1100 so'm, xudo xolasa. O, bozor 1000 so'm ham sotib, 850 ham sotibdi. Mana bundaqa tarvuzlar 1000 so'mdan ketibdi. Xudo xolasa. Nechta bor ichida? 75 ta. 75 ta. Chig'anoq bozorida 95 tagacha bosishar ekan. Damas jonivar, balon ikki tomonga ayrilib qolar ekan. Yo, mashina o'zingiz. Xudo xolasa 1200 so'm deyishyapti, kami bor ekan. Necha gektar ekkansiz bu yil? 1 gektar 20 so'tda. 1 gektar 20 so'tik. Bu yil o'zi hamma kam ekda. Bir holatga qarab, nimadir o'tgan yilgidaqa Damas sotib, Damasning balonini bo'lib oldi dedi-yu. Unaqa bo'lmasin bu yil, xudo xolasa. Bozor yaxshi ketyapti. Boshidan beri kuzatyapman. Ha, xudo xolasa. Telefon raqam berasizmi sotuvga? Ayting. 93lik. 93lik 618 618 1163. 1163 raqamlariga telefon qilsalaring. Ismingiz nima edi aka? Sadilla. Sadilla akaga bemalol aloqaga chiqasizlar. 1,5 gektar toza tovarni tarvuz bor, xudo xolasa. Bozoringiz bersin, boyota. Xo'p, rahmat. Hop, bu tomoni turibdi. Bu tomoni turibdi, hozir bu tomonni ham syomka qilib, keyin taroziga o'tamiz, xudo xolasa. Kimdan ekan bu? Birinchi uzum. Shundaymi? Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nech pul deyapsiz? 1000 so'm. 1000 so'm kilogramga, xudo xolasa. Bozor qancha qilishdi? 800 qilish. Yuqo po'chog'imi, qalin po'chog'imi? Qalin po'chog'idan akalar mana. O'sha aytib turibdi. Qalin po'chog'ini yaxshiligi yo'l bo'yida sotaman desangiz ham bemalol olib borib qo'ysangiz, sirazi so'lib qolmaydi. Ancha vaqt turadi. Masalan, bir kun, 2 kun sotilib ketadi. O'shani oralig'ida tarvuz so'lib qolmaydi. Qalin po'chog'idan olib sotishni tavsiya berardim agarda gapim ma'qul bo'lsa. 1200 so'm deyapti ekan. Bozor qancha qildi deysiz? 800 so'm qilyapti ekan, xudo xolasa. Sizniki-chi? Sizmisiz? Savob yaxshimi? Nech pul deyapsiz? 1200 so'm. 1200 so'm deyapsiz. Bozor qancha qildi? Bozor 900 so'm. Bozor 900 so'm qildi, xudo xolasa. Zo'r. Bermadingizmi? Azna bora. Hisob chiqmaydi. 1000 dan bo'lganda berib yuborardingiz. To'g'rimi? Zo'rlar. To'ppa to'g'ri. Hozirda 1000 dan urildi. 202 deyman, 95 ta 96 ta sotildi 1000 so'mdan. Zo'r sotib. Xudo xolasa. Ko'pmi? Ko'p. Necha gektar ektimiz? 1,5. O'zi dehqonlar sredniy o'rtada 1,5 gektar, 2 gektar ekyapti ekan. Siz ham o'sha qatorga qo'shilibsiz. Bilapsizlar, tarvuz zo'r pul bo'ladi bu. Xudo xolasa. Telefon raqam berasizmi? Dastavkasi bor. Mashina o'zingizdan. Ayting. Yetkazasiz, xudo xolasa. Nimaga? Ha, bo'ldi. Yetkazib berilmayman deyapti, lekin raqamni berib keting. Mana 93li 597 2098 raqamlariga telefon qilsalaring, xudo xolasa qo'ldan kelgancha yetkazib beradilar. Mayli, bozoringiz bersin. Boshliq. Yaxshimisiz? Nima yo'qib ketdingiz? Ha? O'sha bundan 2 yil oldin ko'rganman, xudo xolasa. Ha? Yo'q, kanallari bordi, yuritardilar. Yo'qib ketdilar, anchadan beri ko'rganim yo'q. Shepim qo'shing. Ozgina qopti, 1 santimetr qopti. Yurishiga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, akalar, Ha, o'sha beryapman, narx 2,5 ming dedingiz aka. Ha. Qancha qarshida? Kechagi video. Kecha. Sotib oldim qo'yilgan ekan. Ha. Qarab keldik. 4 ming. 2,5 ming. Kecha 2,5 ming dedim. Haqiqatan ham videoda olib chiqqanman. Uni bu yerdan yasamaganman. Kelsangiz narx ko'tarilib ketdi. Ana obunachilardan kelib ko'rib, tarvuz, qovunni narxi o'sha bugun chiqishgan ekan, narx o'sha trendda.
O'ta. Kelib ko'rib olaverasizlar. Ha. Xudo xolasa, mana men realniy jonlisini olyapman. Kelib, ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Nima narx to'g'ri kelmayaptimi? Chiqaroqqa ham o'tib ko'ring. Qancha kilometr chiqar ekan? Mana shu joydan chiqsa 25 kilometr chiqadi. Chiqsa. O'sha 30 chiqishi mumkin. Lekin ayda bundan betar o'qigan bo'lsa kerak. Yo'q, lekin u yoqda do'ngiga deyapti-da. Ha, ayda nimaga aytilyapti, to'g'ri. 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 Ha, endi kila baribir. Xo'p. Shepim, assalomu alaykum. Sizsiz? Yaxshi turibsizmi? Sevgan uryapti. Ha, sekin. Bo'pti, shepim. Assalomu alaykum. Dehqonboy, yaxshimisiz? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Nech pul deyapsiz? 4000 deyapti. 4000 deyapsiz, xudo xolasa. Bozor qancha qilish, lekin qovuningiz rosa tovarningiz zo'r ekan. Bozorda 3300 so'mga beryapti. Mana so'rayapti. 3300 so'mga. Hozir sotildi mana edi 3300 dan. Shunaqa ekan-da endi hozir. Yuradigan yeri bor, xudo xolasa. Yaxshi. Men syomka qilib yuribman qovun bozorida, xudo xolasa. Qovunlar Chet el- yaxshimi axir? Ha, chet eldan ko'radiganlar baribir maza qiladi-da buni. Yo'q. Qovun bozorida ko'rib, Ha, yaxshi. Umringiz dag'asi. ha, 1 soat ertalab ishga ketishdan oldin shunaqa qilib, syomka qilib, ulashib berib ketaman. Lekin rosa rahmat aytishyapti. Shu. Qo'laqayda. Meniki Gurtepada sheyda. Yo'q, Ha. Mehmonov Shokir aka o'g'limi? Xo'p, bozoringiz bersin, hojata. Xo'p. Ha, shu xudo xolasa. Xo'p, akalar. Xudo xolasa mana qovullar o'sha sekin 4200 sotilgani halol chorva. Halol chorva. 4200 so'm Deyapti. Deyapti. 3,5 sotilyapti. Oldi. aytyapman. Xo'p. 4200 bo'lyapti, 3200, 3500 atrofida narx bo'lyapti. Sekin Xudo xolasa ko'rsatib o'taveramiz. Yaxshimisiz? Ha, qovunda injig'i. Xo'p. Bu tomondan aylanib o'tgunimcha, shepim tuzimsiz? Charchamang. Assalomu alaykum. Ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Xullas akalar, vaqt cho'zilib ketdi. Polniy syomka qilib chiqishga harakat qildim. O'tkazgan vaqtlarga rozi bo'lib qo'yasizlar. Tarozidan ham hozir necha kilogrammdan chiqib turganini har bittasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Qisqacha video rolik qilamiz tarozidan ham. Bizdan uzoqlashmaysizlar. O'tkazgan vaqtlarga rozi bo'lib qo'yasizlar akalar, rahmat. Shod. Nima gap, tuzumsiz? O'sha sotilibdi mana. Taroziga kelib turgani sotildi degani mana. Ko'ryapsizlar. Qovun dehqonlar ham o'sha kecha nech pul oldi desam, 20 million deyaptilar. Agar videoda ko'rgan bo'lsalaring, tilladanmi dedim-da. Xo'p, o'tkazgan vaqtlarga rozi bo'lib qo'yasizlar. Video roligimiz yakuniga yetib, xudo xolasa uyga qaytyapmiz. Siz Ha, bo'ldi, xo'p. Xo'p. Ana. Xullas, kun isishni boshladi. Qovun tarozam tugadi. O'tkazgan vaqtlarga rozi bo'lib qo'yasizlar, xudo xolasa. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun biz Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashuy qovun bozoridamiz, xudo xolasa. Akalar, bozorni ko'ryapsizlar. Tartibli-ta bozor, ko'ryapsizlarmi? Tartibli. Hamma yo'q, tekizlangan, qovunlarni ham shu hech qanaqa. Va alaykum assalom, qalaysiz? Qilinchsiz. Mazza qilib kelib sotadigan yeri. Bag'i Ulug'norda bo'lasin, bag'i Qo'qonda bo'lasin. Bemalol kelib, nima deydi, shu joyda savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Qovunlar ham xudo xolasa qulay narxda. Bugungi narx ozgina ko'tarilib qopti. Like bosib qo'yasizlar, qizg'anchimasizlar akalar, bir dona like bosib qo'yinglar. Men sizlarga vaqt ajratyapman, sizlar like, kommentariy bilan qo'llab tursalaring bo'ldi. Men sizlarga video rolik ulashib borishga harakat qilaveraman. Bizdan uzoqlashmaysizlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bugungi narxni ham bir ko'ringlar akalar. Akalar, bitta narsani aytib ketay, bu bozorda kiraverishda tarozi ham mavjud. Qovun tarozlarni bemalol taroziga qo'yib o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Biz hozir shu Damazdagi, Labodagi, boshqa hamma mashinadagi qovun tarozlar necha kilogramm bo'lyapti. Tarozi ustidan ham xudo xolasa syomka qilamiz. Salqin yerlar.
bir boshdan ko'rsatib o'tib ketaylik. Xullas, sharoiti zo'r. Kelgan odam maza qiladi. Sabab taroziga olaman degan taroziga, boshqa qilaman degan boshqaga. Hamma yoqqa o'zi bor. O'sha tarozi ham mana o'chirtda ko'ryapsizlar. Kilogramm. Hozir kelamiz va kilogrammini o'lchaymiz. Nech kilogramm bo'lyapti? Mana. Damas oldin o'lchanadi. Keyin qovuni bilan chiqadi, xudo xolasa. Debim, tuzimiz. Xudo xolasa qovuni bilan chiqadi. Xo'p. Hozir Damas o'zi nech kilo bo'lar ekan? 960 kilogramm. Mana hozir qovuni bilan chiqadi. Biz buni 4000 gacha. Hosila oldilaring edi? Ha, 4000 dan. Xudo xolasa mana taroziga chiqdi. Og'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Rahmat. Nech kilo chiqdi? Qaysi? Mana 1625. Qaraga keladi hozir. Qaraga qaytib kelinadi. Shunday ko'rsatib qo'y, kilogrammni. Hop, mana 1700. Sraz chiqiblar 1700 oldu. To'xtab turing bitta. Xo'p. Qarami bu. Qani? Mana tarasini ham ko'ryapsiz. Nech kilo chiqdi hozir? Bo'ldi, ol. 1070 Qaydan kilo. oradan hayda. Tara bilan xullas. Xo'p, akalar, mana ko'ryapsizlar. Tarozi ham bor. Hamma yoq joyida. Xudo xolasa. Hop. Yaxshimi? Bo'liq bo'liq. Keyf qilaylik. Yaxshi. Charchamay. Hop. Hey, birga